Barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan biz bugun qiziqarli bot haqida gaplashib o'tamiz va bu botda qanday qilib pul ishlash kerakligini men video davomida sizlarga batafsil tushuntirib berishga harakat qilaman. Leo degan bot manzilini kommentariy va opисаниеda qoldiraman. Bu yerdagi start degan joyni ustini bir marta bossangiz va nachat deb bo'limni ustida bir marta bosasiz va sizga keyingi eng kerakli bo'lgan oynaga olib o'tadi. Hech qanaqa email, parollar kiritish shart emas. Oddiygina start orqali siz ro'yxatdan o'tib olishingiz mumkin bo'ladi. Va bu joyda esa biz bu bot haqidagi batafsil ma'lumotlar qancha pul ishlasangiz, qancha daraja to'lab beriladigan ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Zakrivatni ustini bir marta bossak, bu joydagi skachat приложениесini uстановка qilib olishimiz mumkin. Pastga tushgan sari bu joydagi oxirgi marta pul chiqarib olayotgan do'stlarimizni mana ko'rishingiz mumkin. Pastga tushgan sari kriptovalyutalar sayti haqidagi batafsil ma'lumotlar, necha kundan beri ishlab kelyapti va qancha vaqtdan beri to'lab kelayotgan jarayonni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Pastdagi o'rtadagi bo'limni ustini bir marta bossangiz, sizlarga mana 30 kun davomida $150 dan 100% ko'paytirib beraman deydi. Lekin bu bo'limni men sizlarga maslahat beramayman. Bu joydagi chap tarafdagi ikkinchi bo'limni tanlab olishingiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda bizga har doim shu bo'lim kerak bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, menda VIP birinchi daraja ochilgan. VIP 1 ning narxi atiga $15, kuniga 8% dan har kuni ishlab borishingiz mumkin bo'ladi. VIP 2 ning narxi $180 ekan. VIP 3, VIP 4 va VIP 5 darajalar bilan ham tanishib olishingiz mumkin ekan, VIP 6 gacha. Bu joyda VIP darajani olish uchun bu joyda o'ng tarafdagi bo'limga o'tib, mana bu joyda перезарядкаning ustini bir marta bosamiz. Bizga 5 xil hamyon beradi. TRK20, TRX, BP20 USDT, BNB. Bizga TRK20 USDT qulay bo'lgani uchun TRK20 ning ustini bir marta bosamiz. Bu joyda skaner adres copyright qilish uchun link beriladi. Copyright qilib olib, xohlagan hamyonlaringizdan sarmoya kiritishingiz mumkin bo'ladi. Mana TRK20 bo'yicha va sayt aytilgandek 1 daqiqadan 3 daqiqa atrofida saytga pullaringiz yetib keladi. Va yetib kelgan pullaringizni bu joydagi ikkinchi chap tarafdagi bo'limni ustini bir marta bosib, bu joydagi nachatdan ustini bir marta bossangiz, sizlarga soniyalar ketadi. Bu bir necha soniyalar davomida sizning balansingizdagi pullar yetib keladi. Mana ko'rishingiz mumkin do'stlar. Kutamiz va mana meni balansimga $1.20 berildi. Endi men bu bo'limni chiqarib olish uchun bizga bu joydagi money degan joy kerak bo'ladi va money degan joydagi bu отзывать degan joy kerak bo'ladi. Отзывать ning ustini bir marta bossak, biz bu joyga ikkita parol yozishimiz kerak bo'ladi. Hozir parol yozamiz va videoni davom ettiramiz. Parol kiritib oldim. Bu joyga summani yozamiz. Biz TRK20 va BP20 ga pullarimizni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. TRK20 ga minimalka chiqarish $20 ekan. Shuning uchun biz BP20 ga chiqarib olamiz. BP20 ga esa minimalka $1 ekan. Bizga buning uchun har doimgidek Binance hamyon kerak bo'ladi. Binance hamyondan bu joydagi Active degan joyni ustini bir marta bosamiz va bu joydagi votni ustini bir marta bossak, bizga tepaga bo'limlar berilib boradi. Bu bo'limda mana sizlar ko'rishingiz mumkin. Poisk moneta degan joydan USDT deb qidirasiz yoki bu joydagi Story degan joydan o'zi avtomatik chiqadi. Va biz buning orasidan BP20 ni copyright qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana copyright qilib oldik. Orqaga qaytamiz. Balansimda $76 mavjud. Endi men botga o'taman. Ko'rishingiz mumkin. Mana startni qaytadan bosamiz va qaytadan kirib olishimiz kerak bo'ladi bu botga. Agar siz silka bilan ham o'tib, bemalol siz bu saytni Chromedan ham chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Bizga hozir отзывать degan bo'lim kerak bo'ladi. Va BP20 USDT bu joydagi adresni kiritamiz. Hozir copyright qilib olgan adres, bu joyga summani yozib olamiz. Bu $1.20 va boyaga yozgan parolni yozib olamiz qaytadan. Do'stlar, bu joydagi podtверjать ustini bir marta bossak, bizning balansimizdagi pullarni sayt to'lab beradi. Mana ko'rishingiz mumkin. Вывести успех bo'ldi. Mana $1.20 momentalniy bizga sayt to'lab berdi. Juda ham qiziqarli. Bu joydagi money degan joyga o'tib, bu joyda detal degan joydan ham mana ko'rib borishingiz mumkin bo'ladi. Mana $1.20 ni ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Juda ham qiziqarli bo'lgan sayt. Endi Binance hamyonga pullar yetib kelgandan keyin men videoni davom ettiraman. Do'stlar, endi biz Binance hamyonga o'tamiz va biz bir marta yangilab ko'ramiz.
Va albatta Binance hamyonimga $1.20 momentalniy yetib keldi. Judayam qiziqarli va judayam ajoyib bo'lgan sayt. Mana tepada ko'rinib turibdi. Mana ko'rishingiz mumkin $1.20 menga momentalniy saytda yetib keldi. Judayam yaxshi bu bot. Bu bot manzilini har doim kommentariy va opisiyaniyada qoldiraman. O'ng tarafdagi bo'limni ustini bir marta bosganingizdan keyin sizlarga nima deydi? Referalni link komanda degan joyi mavjud. Mana ko'rishingiz mumkin. 3 levelli referalni sistema mavjud. Bu levellarni siz bu referallarni chaqirib olish uchun bu yerdagi bo'limga Пригласить друзей degan joyga o'tib, mana copyright qiladigan link kodlarni olib bemalol copyright qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Hammaga rahmat do'stlar. Bugungi bo'lgan ajoyib bo'lgan saytimiz xuddi shundan iborat edi. Bu sayt manzilini kommentariy va opisiyaniyada qoldiraman. Keyingi foydali videolar o'tkazib yormasligingiz uchun kanalga obuna bo'lib qo'yingizlar. Hammaga rahmat do'stlar.